Buxoroning olis cho'l hududida Qoralbozor tumanining Bo'zachi qishlog'ida yashovchi 33 yoshli Iqboloy Hayit va turmush qiyinchiliklariga uchragan bo'lsa-da, ortga chekinmadi. O'z-o'zini band qilish maqsadida mas'ullardan 1 gektar yer so'rab murojaat qildi. Murojaat qanoatlantirildi. Yaxshi niyat bilan ishga kirishgan Iqboloy tez orada sahro bag'riga mevali daraxtlarning niholini qadab mo'jaz bog' yaratdi. Dehqonchilik ishlarini olib borish ayol kishiga juda ham og'irlik qilmaydi. Agar qiziqish bo'lsa, istidodi bo'lsa, uni Ben şu narsani ko'kartiraman, şu joyda obod qilaman desa, ayol o'zida kuch topadi. Bu yerda umuman hiç narsasi yo'q edi. 3 yil, 4 yil oldin, bu yerda 1 gektar yerdi oldim. Bir Allohga shukr, 3 yildan beri naholcha ham qurdik, hosilga kirdi. Har bitta daraxtimiz 18 kilodan 25 kilo, 30 kilogrammgacha o'rik berdi. Shuningdek 1 gektar maydonga polis ekinlari ekkan qahramonimiz ayni kunlarda hosilni yig'ib sotib daromad olmoqda. Dehqonchilikdan tarvuz, qovun yetishtiramiz. 1 gektar yerga tarvuz ekdik. Nasib bo'lsa, Xudo xohlasa, undan bir 30 million foyda qilish niyatimiz bor. Yer bilan do'stlashgan dehqon qizning qadami tufayli cho'lda bog' barpo etildi. Mahsulotlar o'z bog'imdan chiqayotgani uchun qish g'aminiga bozorga chopmayman. O'zimdan ortganini sotib daromad olyapman deydi. Qahramonimiz o'z mehnatidan g'ururlanib, tumandagi daftarlarda ro'yxatda olingan barcha xotin-qizlarga ham turli yo'nalishlarda e'tibor va ko'mak berilyapti. Ularni qiziqqan sohalari bo'yicha o'qitib, kasb-hunar egallashlari bo'yicha shart-sharoitlar yaratilmoqda. Qoralbozor tuman oila va xotin-qizlar bo'limi tomonidan amalga oshirilayotgan sa'y-harakatlar bugun o'z natijasini berib, kasb-hunarga ega bo'layotgan ayollarga sertifikatlar hamda bepul tikuv dastgohlari berilishi ta'minlanib, ular ishsizlar ro'yxatidan chiqarilishiga erishilmoqda. Madrahim Turdiyev, Abdulla Rajabov, Buxoro.